mana ba yaqinda qatarga ham turlar ochildi man sayohat qilmoqchiman dubayga borganim yaxshimi yoki qatargami umuman olganda qatar ham dubay ham o'zini qurilish infrastrukturasi bo'yicha ajralib turadi ikkalasida ham masalan dubayda eng eng katta bino ramka dubay molllari bo'lsa qatarda o'zini betakror va dizayn jihatdan antiqa qurilgan binolari va venetsiyaga o'xshash joylari ham mavjud agar siz oldinlari dubayga chiqqan bo'lsangiz sizga qatarga borish tavsiya qilaman sababi u yerni suvi va plyajlari juda ham tiniq plyaji xuddi maldiv plyajiga o'xshagan oq qumdan iborat bundan tashqari u yerda hozirda barcha mo'l savdo komplekslarida 50% gacha chegirmalar ketyapti va siz u yerda naloglarsiz holatda dam olib kelishingiz mumkin bu anchagina qulayliklarni o'z ichiga oladi